Islomov degan profildan birodarimiz savol: paypoqqa mask tortishga nima deysiz, Mahmud Abdulmo'min bo'ladi dedi, deyaptilar. Mahmud Abdulmo'minni yaxshilab qitiqlasanglar, u nashaga ham fatvo top beradi, chunki unda ilm yo'qki, ilm yo'q, arabiy matnni o'qiy olmayapti. Men bir o'zi post qilmoqchiman, hozir ham buni aytib ketsak zarari yo'qdir-u. U qanaqasiga u paypoqqa mahs tortishlik bo'laveradi deydi. Nima asosda? Nima asosda? Bitta matnni to'g'ri tarjima qila olmaydi. Bitta matnni to'g'ri o'qish u yoqda tursin, to'g'ri o'qiy olmasligi aniq u, lekin tarjimani ham epla olmaydi. Tarjimani ham. Qana qilib u paypoqqa mahs tortish masalasini batafsil yechib bera oladi? Qana qilib? Men paypoqqa mahs tortish masalasiga alohida maqolalar qilganman, bahslarda ham buni javobini aytganman. Inshaalloh bir birodarlarimizga aytamiz, kesib ham qo'yishar. Ilmiy asosda javobimiz bor. Mahmudga ishonganlar betahorat namoz o'qib qo'yasizlar degan gapimning sababi shu. Avval aytdik-ku, qattan bilasan deyapti ba'zilari. Ilmi yo'q odam tahoratsiz namoz o'qib qo'yadi, bilmaydi shu. Paypoqqa mahs tortgan odamni tahorati bo'lmaydi. Ilmiy asosi bor bu gapimizni. Unga ergashsangiz sizni betahorat namoz o'qishlikka majburlaydi. Shunaqa qilib qo'yadi. Shuning uchun undan omonat sifatida diningizni topshirib qo'ymang ularga. Uni keyin taqqoslamang. U ha dedi, yo dedi emas. Uni hamma gapida shu gaplar bor. Hamma gapida shunga o'xshagan gaplar bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning ummatim 73 firqaga bo'linadi degan hadislarini o'zicha sharhlabdi qo'shtirnoq ichida. Islom tarixida hech kim gapirmagan gap. Islom tarixida ahli sunna val jamoa u yoqda tursin, shiyalar ham gapirmagan shu gapni. Tafriqalar, firqalar 73 firqaga bo'linadi degan gapda islomni qabul qilmaganlar haqida gapirgan, deyapti payg'ambar alayhissalom. Ilm bo'lmasa, atrofidagi bechoralarda shaxsiy analiz, sintez qobiliyat bo'lmasa, shunga ham ergashar ekanda odam. Qadimda ulamolar aytardi, bir odam chiqib payg'ambarman deb e'lon qilsa, u jinni bo'ladi. Uni jinniligini tushunsa bo'ladi. Lekin unga ergashayotgan odamlarni qanday tushunamiz? O'zi Mahmudga o'xshaganlarning tomi joyida emas o'zi. Nima deyotganini bilmaydi. Uni tushunsa bo'ladi. Biroz shizofrenik kasalligi bo'lishi mumkin, yoki orqasidan buni o'sha din dushmanlari qo'liga pul berib qilmasang undoq qilamiz deyotgan bo'lishi mumkin. Uni to'g'ri tushunsangiz bo'ladi. Shaxsiy bitta odam u, lekin uni atrofiga yig'ilib olib, na dini, na shariat tushunchasi yo'q odamlar shunga ergashayotganiga achinadi odam. O'sha Imom Shofiyning ajoyib baytlari bor, shu bayt to'g'ri keladi shunga. U kishi aytadilarki, likulli saqitatin laqita va likulli kasidatin yawmun laha suq deydi. Har bir tushib qolgan narsani topib oladigani bor. Har qanday o'tmas molni ham bir kun bozori keladi. Bu o'tmas mol bular. O'tmas mol. Shuni ham atrofiga xaridorlar bor-da. Lekin birodar, sizga men sifatli narsani taklif qilyapman. Ahli sunna val jamoani. Bu o'tmas mollarning orqasidan borsangiz, rosa borsa somonxonaga boradi sizni. Islom tushunchalarida, u matn ma'nolarida umuman hech narsasi yo'q bularni. Qur'on o'qishdan o'shaning uchun qochdi o'tgan safar. Arabiy matnni o'qimayapman, atrofimizdagilar o'zbeklar deganda aslida arabiy matnni o'qiy olmayman deyish kerak edi. Chunki haqiqatda o'qiganda shunaqangi o'qidiki, arab tilida yo'q gaplarni gapirdi. Mudofatun kalimasini mudofaatin dedi. Mudofaatin. Mudofaatin. Unaqa jumla yo'q arab tilida. Mudofatun degani izofa qilinadi, izofa qilingan, qo'shiladi degan ma'noda. U o'shani hukm deb ma'no berdi. Inshaalloh buni biz ilmiy asosda kichkina joy bor, kesib qo'yib gapirmoqchimiz. Alloh nasib qilsa shuni ko'rganda yana ba'zilarni ko'zi ochilishligini umid qilamiz. Ali 1996 profilidan
agar paypoq qalin bo'lsa bo'laveradi, ko'p domlalar aytgan deyaptilar. Paypoqqa mahs tortish masalasida. Shariat bu o'yinchoq emas, ko'p domlalar aytgan degan gap dalil bo'lmaydi. Dalil Qur'on, sunnat va ijmo, qiyos salaf ulamolarining bunga o'xshagan masalalariga bog'liq bo'lish kerak. Ko'p domlalar aytgan degan gap, shu domlalar deganda Mahmudni aytyapsiz-da siz. Ali 1996. Shuni ham domla deb yurishibdi, Mahmudni ham domla deb yurishibdi. Suv yo'q, buni tayammumga o'tadigan tuproq deyishyapti-da. Suv bor birodar, suvdan ichingsiz. Suv bo'lganda tayammum joiz emas. Domlalar deganingiz shu Mahmudga o'xshaganlar. Ikkita oyatni to'g'ri o'qiy olmaydi. Bitta arabiy matnni to'g'ri talaffuz qila olmaydi, tarjimasini oyog'ini osmondan qilib tashlaydigan odamlarni domla deb yuribsiz siz. Qanaqasiga u domlalar bo'ladi ular? Qalinlikni qanaqa ta'rifi bor? Uni alohida tushunishingiz kerak. Bu din bu. Bir kishining tahorati, bir kishining namoziga tegishli bo'lgan masalalarga bunaqa yengillik qilmang. Ali 1996. Qiyomat kunida orqangizda minglab odamlar kelib yoqangizdan olsa, nimaga tahoratim tahorat bo'lmaydigan ishga fatvo beryapsan desa, javob bera olasizmi? Domlalar aytdi desangiz, sen o'zingga javob ber desa qiyomatda. Paypoqqa mahs tortishlik masalasi Qur'oni Karimdagi oyog'inglarni tahoratda yuvinglar oyatining ma'nosini ustiga amal qilishga yaramaydi. Oyatda Alloh taolo oyog'ini yuving degan. Oyatni o'sha yuving degan kalimasiga kuch ma'nosida yetarlik dalil topmaguncha paypoqni mahs torta bo'lmaydi. Siz eshiting. Ali 1996. Eshiting oldin, ilmiy asosni eshiting. Keyin bunaqa gaplarni gapirishlikda ehtiyot bo'ling. Ajra'ukum alal futya ajra'ukum alan nar. Hadis sharif. Fatvoga jur'atligingiz, qo'rqmasdan fatvo gapira voraveradingiz, qo'rqmasdan jahannamga ketadiganingiz. Jahannamga unaqa darajada jur'atli bo'lmang. 1996. Jahannam yengil joy emas u. Din sizga o'yinchoq emas. Va ma huwa bil hazl, din hazl, hazillashadigan din emas bu. Ilmiy asosingiz bo'lmasa, domlalar aytdi bilan bunaqa gaplarga jur'at qilmang. Oybek degan profildan paypoqqa mahs tortadigan imomning orqasidan iqtido qilsak bo'ladimi unda ustoz debdilar. Bo'lmaydi. Paypoqqa mahs tortgan odamning orqasidan namoz o'qib bo'lmaydi, uning tahorati yo'q. Jumhurning gapi bu. Bu haqida ixtilof qilishmagan. Paypoqni javrabni paypoq deb tarjima qilib olib, o'sha paypoqqa mahs tortsa bo'ladi degan javrabga mahs tortish haqidagi matnlarni ko'r-ko'rona tushunib tushunmasdan, tarjima qilib qilmasdan, xuddi Mahmudga o'xshab olib qochib gapirganlarga ishonmang. Paypoq bilan javrabning o'rtasida ot bilan tuya qadar farq bor. Javrabning shartlari bor. 6ta 7ta sharti bor. Shurun buloqnida alohida 7ta shart keltirilgan. 7ta shartni o'sha javrabga qo'ysangiz, u javrab mahsiga o'xshab qoladi. Keyin mahsiga mashq torsa bo'lishligi to'g'risidagi hadislarga bu kiradi. O'sha javrab 6ta sharti bilan torsangiz, mahsiga mashq tortadigan hadislar mutawatir hadislariga ko'ra amal qilgan bo'lasiz. Oyatdagi yuvingni o'rniga tushadi shunda. Lekin shartlarsiz shunda tortib bugungi kundagi neylon paypoqlarga, shaffof paypoqlarga mahs tortayotgan odamlarning dalili shiyalarning quruq oyoqqa tortayotgan dalilachalik emas. Muxtor Shinqiti hafizahulloh shu gapni gapirgan. Oddiy paypoqqa mahs tortayotganlarning dalili yo'q. Hatto shiyalar oddiy oyog'iga mahs tortadi. Paypoq mahs emas, oyog'ini o'ziga mahs tortadi. Nimaga desa,
Qur'onda arjulikum qiroati bor. Mutawatir qiroat. Oyog'inglarga ham mas tortinglar degan matn bor. O'shanga oyoqqa mas tortamiz deydi. O'shanga suyanadi. Oyatga suyanadi ular. Mafhumi noto'g'ri, lekin oyatga suyanyapti ular. Paypoqqa mas tortayotganlar nimaga suyanyapti? Bizga keltirib bersin. Oyatda yuving deyapti Alloh taolo. Paypoqqa mas tortayotganlar oyatga qarshi ish qilishyapti. Oyatga qarshi ish qilgandan keyin tahorat, tahorat emas uni. Iqtido qilsangiz betahorat odamga iqtido qilyapsiz. Shuning uchun birodarlar, bunaqa narsalarda sayos tushunmaslik kerak. Yengil ekan, oson ekan, dinimiz osonlik deb aldayotgan odamlarning gapiga ergashib ketavermaslik kerak. Din oson din, lekin osonligini chegarasi bor. Din oson din ekan deb paypoqqa mahs tortishga ruxsat berayotganlar, din oson deb roza tutishligini man qilishsin bo'lmasa. Ramazon ro'zasini qishga o'tkazib qo'yaylik, din oson din deyishga haqqi yo'q hech kimmi? Yozning qaynoq kunlarida ham farz ro'zani tutiladimi? Tutiladi. Osonlikni ham o'zini ta'rifi bor. Har bir odamning fikridagi osonlikka bo'ysunilmaydi. Xo'p, Ilhom Baxtiyor o'g'li degan birodarimiz, domla agar kasal bo'lib yoki ob-havo sovuq bo'lsa-chi bo'laveradimi debdilar. Kasal bo'lsa, ob-havo sovuq bo'lsa, suv tegishi buning kasalligini ziyoda qilishi yoki halokatga ketqazishi bo'lsa, unda umuman tahorat qilmasdan tayammum qilinaveradi. Paypoqqa mashq tortishlikka hech qanaqangi uzr yo'q. Shofiylardan bir qanchalar tortadi deyaptilar, dalil yo'q ularni. Shofiylarda ham, Hanbaliylarda ham, Malikiylarda ham, Hanafiylarda ham, Zohiriylarda ham hattoki mashqga, ya'ni javrobga mashq tortishlik masalalarida shartlar qo'yishgan. Uni ilmiy asosda biz javobini berganmiz. O'shani o'qib topib qo'yishlikni yoki mana birodarlarimiz bor, iltimos qilamiz, o'shani alohida kesib, premyera qilib YouTube'da qo'yishadi. O'sha joyda yaxshilab o'rganib, diningizni ehtiyotli tomonidan oling. Bo'laveradi, bo'laveradi qilib har xil noto'g'ri, ilmga asoslanmagan, suyanmagan gaplarga ergashib, namozingizni barbod qilib qo'ymang.